Davlatimiz rahbari raisligida o'tgan navbatdagi video selektor yig'ilishida hududlarda koronavirus bilan bog'liq murakkab vaziyatni tartibga solish bo'yicha ko'rilayotgan choralar muhokama etildi. Bugun butun dunyoda COVID-19 tarqalishi davom etmoqda. Xususan, mamlakatimizda oxirgi 5 kunda infeksiya yuqtirganlar soni 3000 taga ko'payib, 21 ming nafardan oshdi. Yig'ilishda karantin bilan bog'liq hozirgi kundagi dolzarb masalalar ko'rib chiqilib, qo'shimcha vazifalar belgilandi. Respublika maxsus komissiyasiga joylardagi epidemiologik vaziyatni barqarorlashtirish va kasallarni davolashga amaliy yordam beradigan guruhlar tuzib, har bir hududga yuborish bo'yicha ko'rsatma berildi. Hokimlarga koronavirusga ixtisoslashgan shifoxonalar tashkil etish, intensiv va reanimatsiya o'rinlarini ko'paytirish, ularni zarur tibbiy jihozlar va dori-darmon bilan ta'minlash vazifasi qo'yildi. Davlatimiz rahbari og'ir kasallar ahvolini yengillashtiradigan tibbiy uskunalar ta'minoti masalasiga ham alohida to'xtalib o'tdi. Qayd etilganidek, oxirgi 2 haftada qo'shimcha ravishda 370 ta sun'iy nafas oldirish apparati, 1041 ta portativ nafas oldirish uskunasi, 1164 ta kislorod konsentratori va boshqa zarur tibbiy jihozlar olib kelinib, hududlarga tarqatildi. Kasallar ko'payishi mumkinligi hisobga olinib, Respublika maxsus komissiyasiga joylarga yana qo'shimcha uskunalar yetkazish bo'yicha topshiriq berildi. Yig'ilishda yosh bolalar, homilador ayollar, keksalar, nogironligi va surunkali kasalligi bo'lgan fuqarolar salomatligi ustidan tizimli monitoring olib borish muhimligi belgilandi. Karantin davrida biror bir ehtiyojmand oila e'tibordan chetda qolmasligi, kam ta'minlangan aholi qatlamiga moddiy yordam, oziq-ovqat va dori-darmonlarni manzilli yetkazib berish tizimi soatday aniq ishlashi kerakligi ta'kidlandi. Bugun juda muhim majlis. Eng katta mani maqsadim qiynalgan odamlarga ko'mak, yordam berib, karantin normalariga juda katta e'tibor berib, haqiqiy ahvolni jilovlab, takror aytaman, maskalarni albatta kiyib yurish kerak. Ijtimoiy masofani ayniqsa saqlash. 65 dan oshgan nuroniylarimiz, onalarimiz, otalarimiz iloji boricha uyda o'tirishni ta'minlash kerak. Orttirgan tajribamizni inobatga olib, hamjihatlik bilan ish qilsak, ana shunda natija bo'ladi. Misol uchun, kecha Toshkent viloyatida 138 ta kasallar aniqlangan bo'lsa, 131 ta davolanganlar bo'ldi. Bu Toshkent viloyatida qilgan ishlarimiz natijasi bo'ldi. Eng katta masala qiynalganlar ko'paygan bo'lsa, biz bunga ham chora va yordam berishga tayyormiz. Ikkinchidan, dori-darmon vositalarini zaxiralari qanday bo'ladi? Biz bir haftaning ichida Toshkentda har bir rayonda tibbiy sohasida bo'lgan mutaxassislarni, oliy ta'limdagi tibbiyot sohasining yuqori kurslarida volontyorlarni da'vat qildik. Juda katta xohish bilan kelib, biz o'zimiz ishlaymiz degan xohlovchilar bor. Qabul qilgan qarorlar bo'yicha mablag'larini, sharoitlarini hammasini oldindan chora-tadbirlar ko'rish bo'yicha tajribaga erishdik. Test tibbiy yordam bo'yicha, shifoxonalar bo'yicha qo'shimcha uskunalar yetkazildi. Men o'ylayman, bir 2-3 kunda Toshkentda ham davolash nuqtai nazardan juda katta natijasi ko'rinadi. Xabarlaring bor, mavjud vaziyatni inobatga olib, pandemiya davrida orttirgan tajribamiz asosida ikkita idorani birlashtirib, sanitariya epidemiologiya xizmatini tashkil qildik. Moddiy tomonini mustahkamlab, kadrlarni mustahkamlab, mana oyliklarni ko'paytirdik. Hali bu boshlanishi. Bunga juda katta e'tibor berishimiz kerak. Eng katta masala bemorlarni sog'aytirish va ulardan boshqalarga virus yuqishini kamaytirish bo'yicha har bir viloyatni, har bir hududni o'zini tajribasi bor. Katta-katta davlatlarda ham ko'ryapsizlar, iqtisodiyotni rivojlantirish bo'yicha chora-tadbirlar ko'ryapti. Mana karantinni biz uzaytirdik. Lekin karantin normalariga juda qattiq e'tibor berib, iqtisodiyotni rivojlantirish bo'yicha nimalar qilishimiz kerak? Endi iqtisodiyot ham ishlash kerak. Video selektor yig'ilishida hokimlar va sektor rahbarlari qatnashganidan foydalanib, eksport va investitsiya masalalari, budjet tushumlari prognozining bajarilishi, g'o'za parvarishi va ekinlarni sug'orish ishlarining borishi ham ko'rib chiqildi. Bular yuzasidan mutasaddi rahbarlarning hisoboti ham eshitildi.